Respublikamiz bo'ylab qoradori 2020 tadbirlarining o'tkazilishi davom etmoqda. Navbatdagi o'rganish ishlari Buxoro viloyatining Shofirkon tumani hududida olib borildi. 2020-yil 13-avgust kuni Shofirkon tuman ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan qoradori 2020 keng qamrovli tezkor tadbiri davomida Shofirkon tuman Navbahor mahalla fuqarolar yig'ini Katta mahalla qishlog'ida istiqomat qiluvchi fuqaro Komil Amonovning uyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda, uning uyi ichki tomorqa yerida bir tub kanabis giyohvandlik o'simligini qonunga xilof ravishda ekib parvarishlab kelayotganligi aniqlandi. Shuningdek, fuqaro Komil Amonovdan uyida noqonuniy ashyolar bor yoki yo'qligi so'ralganda, fuqaro Komil Amonov o'z ixtiyori bilan 4 dona gugurt qutisi ichiga kiritilgan holatda qadoqlab solingan, umumiy og'irligi 12,52 gramga teng bo'lgan ko'p miqdordagi marixuana giyohvandlik vositasini taqdim qilib, fuqaro ushbu giyohvandlik moddasini kelgusida o'tkazish maqsadini ko'zlamay qonunga xilof ravishda saqlab kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Bundan tashqari 2020-yil 13-avgust kuni xuddi shu mahallada istiqomat qiluvchi fuqaro YK'ning uyi xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda uning uyida qonunga xilof ravishda ekib yetishtirilayotgan 10 tub kannabis giyohvandlik o'simligi mavjudligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Shofirkon tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaro Komil Amonovga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismi va 276-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Eslatib o'tamiz,